O'zbekiston xalqi yozuvchisi Tohir Malik vafot etdi. O'zbekiston xalqi yozuvchisi Tohir Malik vafot etdi. Manba xabarga ko'ra Tohir Malik shifoxonada bo'lgan. Oshqozon kasalligi bilan bog'liq og'ir jarrohlik amaliyotdan so'ng o'ziga kelmagan. Tohir Malik 1946-yil 27-dekabrda Toshkent shahrida tug'ilgan. O'zbek fantastikasining asoschilaridan biri. Toshkent oliygohining jurnalistika fakultetini tamomlagan. Birinchi yirik asari Hikmat afandining o'limi, Zaharli g'ubor, Falak, Somon yo'li elchilari, Chorahada qolgan odamlar, Bir ko'cha bir kecha, Alvido bolalik, So'nggi o'q, O'v kabi ilmiy fantastik sarguzasht qissalari mashhur. Shaytanat romani yozuvchining yirik asarlaridandir. Asar asosida ko'p seriyali telefilm yaratilgan. Jinoyatning uzun yo'li ilmiy tahliliy risolasi, Mehmon tuyg'ular nomli xotira, yodnoma, adabiy maqolalar to'plami ham bor. Uning Amur Temur davri adabiyoti, Varaxsha, Unvon inson, Sohilsiz dengiz, Zulmat saltanati ssenariylari asosida hujjatli filmlar ishlangan.